Hovlimga bir yigit keldilar. Ko'chada tursam, qora iltimos, men sizga aytib beradigan 3-4 ta narsam bor. Shuni jamoatga ayting, jumalarda ayting deb o'zi iltimos qilganligi uchun aytib beraman. O'sha yigit qanday hikoya qilgan bo'lsa, shundaycha aytib beraman. Ba'zi bir behayo so'zlar bo'lsa ham mendan xafa bo'lmaysizlar. Shu yigitni o'zi aytayapti. Ibodatga kirdim, alhamdulillah. Ibodatlarni ado etyapman, lekin shahvatimni bo'yinsindira olmayapman deydi. Bir kun ko'chada turibman, bir ayol kelib qoldi. Juda ham go'zal ayol ekan deydi. Haligingi shunaqangi tikildim, shunday qaradim, shu tesh borsamu butun badanini ko'rsam degan maqsad keldi hayolimga deyapti. Yeb qo'ygudek bo'lib shunday qaradim, o'zi qanday hikoya qilgan bo'lsa shunday aytyapman. Kerak bo'lsa deydi, shu ichki kiyimlarigacha hozir ko'rsamidi deb havas qilib turibman deydi. Dod deb shuni ko'rsamidi deb turibman deydi. Bir paytda taksi kelib to'xtadi, taksiga chiqib ketdi ayol deydi. Ha, esiz-a. Shu ayolni bir ko'rishim kerak edi deb hayolimdan o'tdi deydi. Hech o'zimni yig'ishtirib ola olmadim deyapti. Oradan bir ozgina o'tib ayolim kelish kerak edi deydi. Ayolim taksida keldi deydi. Mashinadan shundoq tushdida, dadasi hech umrimda bo'lmagan bir ish bo'ldi-da, sharmanda bo'ldim-da debdi. Nima bo'lding desa, taksida kelayotgandim, o'z-o'zidan ko'ylagimning oldidagi zamogi tarsillab yorilib ketsa-da, taksichining oldida sharmanda bo'lib shunda bekitib, zo'r o'zimni o'zim uddaramda qoldim, bilmayman, o'zidan o'zi yorilib ketdiligi zamok. Yechilib ketib qoldi. Hech bunaqa bo'lmagan edi, hayron bo'lib qoldim deganida tang etib peshonamga urdi deydi. Ha, xiyonat javobsiz qolmaydi. Shuni bilib qo'yinglar yigitlar. Kim o'zini xotiniga xiyonat qilayotgan bo'lsa, bilingki sizni xotiningiz bilan ham kimdir o'ynashadi. Xotiningizga xiyonat qilayotgan paytida o'zingizni xotiningiz ko'z oldingizga kelsin. Xotiningizga xiyonat qilayotgan paytida singlingiz ko'z oldingizga kelsin. Opangiz ko'z oldingizga kelsin. Onangiz, qizingiz ko'z oldingizga kelsin. Chunki zino, xiyonat hech qachon javobsiz qolmaydi. Siz kimnidir xotini bilan o'ynashar ekansiz, albatta sizning xotiningiz bilan ham o'zga odam o'ynashadi. Siz birovga shahvat bilan tikilib qarar ekansiz, sizning xotiningizga ham kimdir tikilib qaraydi. O'sha yigitning o'zi shunaqa deb aytganligi uchun men ham aytyapman. Dod deb tavba qildim deydi. Ayting shuni qora aka.